assalomu alaykum barchaga mana bugun biz yana sizlarga bir uy chizmamizni chizib ko'rsatmoqchimiz sizlarga yoqadi degan umiddamiz kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz unda boshladik sizlarga tanishtirishni işte. ho'p mana bu uyimizning ko'rinish ko'rinishi hisoblanadi uyimiz mana bu yeri bir etaj hisoblanadi mana bu darvozaxonamizning tepasi ikki etajli bo'ladi ikkinchi etaj mana mana bu yerda kak mansard sifatida bo'ladi ho'p unda uyimizni sizlarga bir boshidan tanishtirishni boshlasak uyimiz o'n oltmishga o'n to'qqiz metrli uy bo'ldi ho'p unda bir boshdan sizlarga tanishtirishni boshlaymiz mana bu yerimiz darvozaxona bo'ldi darvozaxonamiz uchu saksonga o'nu deb darvozaxona bo'ldi darvozaxonamizda mana bu yerda ham kirish joyi bor bu doimgi qatnov joyi hisoblanadi hozir sizlarga asosiy kirish joyidan tanishtirishni boshlasam mana bu yer asosiy kirish главный вход bo'ladi bu yerdan kirgandan so'ng mana bu yerni zal qildik zalimiz katta ho'p zalimizni mana bu yeriga rom qo'ydik bu rom katta agar sizlarga ma'qul kelmasa kichkina arttirib ikkita deraza qilib qo'ysalaring ham bo'ladi oynasini ho'p zaldan keyin mana bu yerdan boshlasak mana bu birinchi xonamiz ota onalar uyi ota onalarga xona qildik hop buni dushini ichkaridan qildik mana bu yerga dush qildik ikki metrga bir yuz saksonlik qilib dush qildik kichkinartirib kattartirsa ham bo'ladi mana bu mana bu yerga форточка qo'ydik bu xonamizni oynasi ikkita qo'ydik bitta ko'cha tomonda bitta ichkari zal tomonda yorug'roq bo'lishi uchun yoshi kattalarga yorug'roq bo'lishi kerak shuning uchun ikkita oyna qo'ydik hop bu xonamiz to'rtu yigirmaga uch yarim metrli xona bo'ldi xo'p ha, keyingi xonamiz mana bu yerni kladovka qildik kladovka ham shu ikki metr bu shu kattaroq kichikroq qilsa bo'laveradi dushni razmerini oli olib turib hop ha, keyingi xonamiz mehmonxona bo'ldi mehmonxonamiz uch yarim metrga yetti metrli mehmonxona bo'ldi ikkita oyna qo'ydik bu yerga hop bu xonadan chiqqanimizdan keyin mana bu yerda oshxona oshxonamiz kirish joyi mana bu yerda oshxonamiz besh metrga to'rt metrli oshxona bo'ldi hop bu oshxonamizni mana bu yeridan doimgidek qatnov qismi mana bu yerga eshik qo'ydik oilaviy shu yerdan qatnaladi mehmonlar kelganda mana bu asosiy kirish joyidan kir kirilsa bo'laveradi oilaviy shu yerdan qatnaladi ho'p keyingi ikkinchi etajga chiqib ketish xotimiz mana bu yerdan chiqib ketiladi darvozaxonamizni tepasida ki uyimizga shu yerdan chiqiladi darvoza xona pastroq bo'ladi shuning uchun mansardimiz xonamizni ham bo'yi pastroq bo'lgani uchun лестницаi qildik shu yerdan shu yerdan ikkinchi etajga chiqilganda mana bu yerga kelinadi bu yerga chiqilgandan keyin o'ng qo'ldagi birinchi xonani spalni xona qildik Spalni xonamiz 3 uchyuz 380 ga 3.5 metr bo'ldi oynasini mana bu yerga qo'ydik ko'cha tomonga qaratib hop keyingi xonamiz mana bu yerni dush qildik dush hojatxonasini ichida qilib bu yerdan chiqqandan keyin mana bu yerni детский xona qildik детский xonamiz to'rt yarim metrga uchyu sakson bo'ldi oynasi mana bu yerda hovliga qaragan shu uyimizni chizmasi mana shu sizlarga yoqadi degan umiddamiz kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz qo'llab quvvatlab tursalaringiz bundan ham yaxshi videolarni chiqarishga harakat qilamiz